Shundan yutqazsam, sportdan ketaman. Assalomu alaykum, O'zbekiston. Shuncha videolar, man o'sha kun Robiya yurgandim zonaga, hech kimga keragim yo'q. Mana Alloh aziz qilib qo'yibdi, shuncha odamga kerak bo'ldim, alhamdulillah. Kibrlanibdi debdi. Hammasiga bitta javob qilib ketaman, lekin man o'zimni oqlamayotgan, oqlayotganim yo'q. Man yutqazdim. Tan olaman. Kibrlanibdi, kibrlanuvchi yutqazdi deganlar uchun. Man kibrlanmayman. Man har bitta gapimdan keyin har обязательно Alloh xohlasa, inshaalloh degan gaplarim bor. Uni urib taylayman, uni cho'zib taylayman degan gaplarim yo'q. Man iymonimga, qazo qadarimga iymon keltirgan bolaman man. Man 3 marta qamalib ham ko'zimga yosh olgan bola emasman man. Mana so'ranglar. Man nimaga yosh oldim? Mani ko'rib turgan yosh bolalar, onaxonlar mani ko'rib turib achingan, ishonchini oqlolmaganim uchun ko'zimga yosh oldi. Lekin bir tomondan nima, juda ham xursand bo'ldim. Man tufayli qimorchilarni Alloh наказать qildi. Qimorchilarni Alloh наказать qildi. Bittasi 100 ming dollar tikkan, bittasi oyligini tikkan, bittasi uyini tikkan. O'ziga ishonmaganchalik menga ishongan. Sizlar mani 1 million 400 ming подписчик im bor. Menga gold xayollaringizga kelsa, yo kulashga keladi xayollaringizga, yo moytaga keladi xayollaringizga, to'g'rimi? U MMA 3 ta 4 ta urdi, turdirib ketdi, ko'rdinglar. Men ishongandim. Men oqlamayman, men oqlamayman. Inshaalloh u bilan revansh urushaman aprel oyi. Oktagondan so'rayman, revansh qilib beringlar. Aprel oyi revansh urushaman. Agar sportda shundan yutqazsam, revansh shundan yutqazsam, sportdan ketaman. Men sizlarga mana endi va'da berib aytaman. Inshaalloh shundan yutqazsam, sportdan ketaman. Man sotilayotgan bola emasman. Man bittasi kishilar sotgan, bu unday urush, bilarsiz, unaqa urush qilmayman man. Siz ham bilasiz, men ham bilaman, unaqa urush qilmayman. Lekin man sotilayotgan bola emasman. Sotilmaganimni nimadan isbotlab beray, bilasizmi? Mani akam bor. 5 mahal namozga man nimaga sotilmaganimni mana isbotlab beraman man. Man endi bilasizlar, man pulga sotilmasligimni. Man O'zbekiston bayrog'ini yerga tushirib qo'ymayman man. Shuni bilinglar. Alo. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha. Aka, manga ana bu Tailand yurgan paytim qimordan necha pul taklif qilinganida 1,5 yilga? Qimordan? Ha, qimordan. 1 million. 1 million dollar, ha? Ha, 1 million dollar. Bo'ldi, ha. 1 million dollar taklif qilingan paytda man rad etganman. Chunki yoshlar mani arqamdan intiladi, yoshlar menga o'rnak bo'ladi. Man agar pul uchun bo'layotgan bo'lsa, man ko'p narsa qilib yuborgan bo'lardim. 1 million dollarni olib, o'sha sportda ham taylab dashga ketgan bo'lardim. Yo'q, menga yoshlar o'rnak bo'lsin. Mendan keyin yosh avlod meni ko'rgan paytda menga ko'mir bo'lsin, meni ko'rsin degan nisbatan qilganman. Hozir aktivistlar chiqqan, man urushaman u bilan, man urushaman, urusha aktivistlar borda, foydalanadi. Yo'q, u men bilan revansh qiladi, shundan yutqazsam, sport tashlayman. Bitta muxlis bo'lar ekan, 10 mingtani o'rnini bosayotgan muxlis bo'lar ekan. Shunaqa muxlislarim bor ekan, ko'rib chiqib juda xursand bo'laman. Sizlar men bilan qoling. Agar menga yaxshi ko'rmasa, meni yomon ko'rib qolgan bo'lsa, ishonchni oqlolmagan bo'lsa, mani choniga tiqib taylayman, ko'rmang. Lekin mani yurakda muxlislarim bor, men bilan qoladi u oxirigacha. Sizlar bilan inshaalloh, men sizlarga va'da beraman. Sizlarga Gold va'da beryapti. Gold gapirishi, turishi shunaqa, shunaqa bo'lib o'ladi. Men sizlarni yaxshi ko'raman, O'zbekiston. Sizlar bilan qolaman. Yurakdan gapiraman bu narsalarni. Revanshga inshaalloh, mana endi katta gapiraman. O'tsa safar katta gapirmadim. Endi katta gapiraman. Bo'yini so'rab olaman. Aprel oyini kutinglar va oktagondan so'raymiz. Sog' bo'ling va salomat bo'ling. Sizlarni yaxshi ko'raman.